O'zi 3 xona bo'lsa, lekin hech kim yashamagan bo'lsin degan obunachilar uchun Urganch shahar Dehqon bozor yonida Anna Germana. Bilasiz, Anna German bu tomon seni markaziy poliklinika. Do'koni, bog'chasi, maktabi bilan muammo yo'q, ishi domus seni. 8 qavatli binomiz 7 qavatda joylashgan. 1 qavat noturar hammasi. Narigi tomonlar mana sotilib qo'ygan, bolalar dum go'zal, hali odam yashalma. Dum chiroyli joy. Hammasi nasib qilsa ro'za Ramazonda tilaklar ijobat bo'ladi oydadimiz. Esa chiroyli tiyib, salomlar tushuntirsak. Narigi tomon 9 etajga Dehqon bozor. Zo'r edi. Eski hammomi chorrahasi bu tomondan keladi. Obunachilar, liftlar ham ishlab turibdi. 7 qavatga chiqdik. Kamera bilan jihozlangan liftlarimiz. Sotiladi xonadonimiz. Bismillahirrohmanirrohim deb kelsak, mashalloh, yana joyimiz 93 metr kvadrat ekan. Shunda ko'cha muhitlarini yurdik, insonlar bilan to'lib kundirib o'tsak. Oyoq telimizda kafelar bo'lgan ekan. Podyezdimiz 3 xo'jalikdan iborat. Vagonчик именно купейный xilidan bu yerda shkaf bo'lib o'tilgan. Bemalol kiyimlar sig'adi. Потолок larimiz ham необычный kandillarimiz qo'yilgan. LED xilaf bu yerda зеркала qo'yilib o'tilgan ekan. Включатель lar ham sifatlisidan тёплый пол ga ega. Gilamlarimiz yana mozasidan qo'yib. Joyimiz o'ta full desak ham bo'ladi. Ishlar ham og'ir, yana o'ta salvatli ishlar. Buni kilosidan ham ko'ravering. Bir odam ko'tarish qiyin. Endi oshxonamiz bozor bilan solishtirib ko'ringan deydi-ku bu ishlar. Oshxonamiz endi joyimiz maqtasang maqtag'iding bu fonda klassik bilan neoklassik usulda o'tilgan, zamonaviy dizayn yaratib. Холодильник imiz yana kir mashinamiz, Orada qora свет fortiqlarni kafellar bilan смеситель lar ham yaxshisini 6 xil 7 xil funksiyada bajaradi mana obunachilar. Hammasi yana yap yangilar ishlatdi. Bu стаканчик niki ekan. Bu посуда dan yuvish uchun. Xullas, yana потолок ham жемчуг цвет da кухня заказ o'tilgan ekan. Ko'rishlar mumkin. Полка, полка, bularni ham свет lari yonadi. To'rt odamlik bu yerda stolimiz joylashgan ekan. Yog'i свет ustlarini usti. Bu yerda to'rt ko'zli gaz plitamiz, вытяжка miz har doimgidek datchiklikni. Bu yerda двухконтурный o'zini котёл i bor, alfer yaxshisidan yana qo'yilib o'tilgan masalan. Stabilizatorlari hamma vaji go'zal joy. Nima deydi? Orzular shahrim deb deydi-ku mana. Amaliyot turibdi, bir paytlar tergovda ko'raylik, hozir o'zlarimizni ustalarimiz, yana tadbirkorlarimiz shu mahsulotlarni kelib xalqqa yetkazib turibdi. Ming shukur Alloh taologa. Bo'lmasa mahsulot Xitoydan, Turkiyadan, Rossiyadan kelmasa foydasi yo'q. Bunda o'tolmaysan, chiqarib ham bilmaysan. Aslani mahsulotga bog'liq hammasi. Endi bu tomonda o'zini bir xonachasi bu. Bu endi menimcha bir bolajonlar xonasi bo'ladi или kichkina ayollar mehmonxonasi bo'ladi. Bu endi необычный потолок imiz o'tilgan bu. Bizlarimiz MDF. Bu endi yana включатель, розетка lari, потолок larimiz yana оточенный kombinatsiya fonda galogenlarni, pardalarimiz dim go'zal o'tilgan. Binomiz 3-4 yil bo'ldi qurilgandan, liftlarimiz ham yap yangi, xullas shaharning markazi, oyoq tilamiz тёплый пол. Hamma o'zi ishlab turibdi. 93 metr kvadrat, salkam yarim plan joyning kvadrati. Bu yerimizdan yana boshqacha chiroylisidan kandil qo'yilib o'tilgan ekan. Koridordan o'zi keng. Ko'rishlar mumkin. Endi bu kattalar xonasini kelish mumkin. Shkaf, потолок imiz o'tilgan. Kiyimlari deysizmi, bu yerimiz yana hamma sig'adi desak bo'ladi. Osma tryumolarimiz bu yerda, osma oynalarimiz qo'yilib o'tilgan ekan. Matrasni ham yaxshisidan bozor bilan borib ko'ringlar deydi-ku. Mana obunachilar. Endiki navbatga kelsak, devor Lenart degan remote оточенный kombinatsiyasi yana kandillarimiz yana chiroyli tiyib devorlarimiz osilgan elektriklarimiz ham rahmat. Endi санузел larimiz vanna, турецкий совместный vannamiz, угол, раковина miz, unitazini Koko firmani нержавейка da yana ajoyib qo'yilib o'tiribdi. Tahoratli смеситель, бойлер qo'yilgan ekan, потолок larimiz yana galogenlarimiz bor. Смеситель dan ham yaxshisi. Bu yerda ham bir kichkinagina ixchamli oynamiz bor. Eng oxirgi xonamizga kelsak, eng oxirgi xonamiz bu yerda mehmonxona. Mehmonxonamiz ham bu salkam bir 30 kvadratdan ziyod bo'lmasa bo'ldi bu. Yana chiroyli pardalar, televizor zonamiz Konix firmaniki. Bu yerda Tez firmaniki konditsionerimiz. Yana тёплый пол hamma bor. Yana uzoqdan ko'rishlar mumkin obunachilar. Xullas. Televizor zonamiz ham dim chiroyli. Narxi, obunachilarimiz, 72 ming dollar. Lokatsiya Dekkan bozor, Anna German kafesi. Esa aloqa uchun nomerlar 88 601 70 70 bilan bog'lanadi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Shuni joyimizni tezroq oson sotaman desangiz, ishonchli bizlarga telefon qilasiz. Sog' bo'linglar.